Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, do'konimiz xaridorlari. Skladimizni yig'ishtirganimiz munosabati bilan bu yerda qolib ketgan ancha остатки tovarlar bor edi. Shularni kimga kerak bo'lsa berib yubormoqchimiz. Мусор ga tashlab yuborgani ko'z qiymayapti, to'g'risi. Endi qachondirlar bularni ancha pulga sotib olingan, puli to'langan. Мусор ga tashlab yuborgani ko'z qiymayapti. Mana shu mahsulotlarimizdan bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqasizlar. Bemalol skladimizdan kelib olib ketishlari mumkin. Mana bunaqa zubr toshlarimiz ham bor. 105, 115, balkim 125 ham bordir. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kerak bo'lsa berib yuboramiz mana shu. Количество si shuncha bor. Kelaverasizlar. Aloqaga chiqsalaring, gaplashamiz, qayerdan berishni aytamiz sizlarga.